pillachilik, qo'lga kiritilgan ulkan muvaffaqiyat va uning poydevori. Ha, Buxoroda 7 xazinaning biri sanalmish pilla yetishtirishda boy tajribaga ega bo'lib, o'ziga xos maktab yaratilganligi, oilaviy zvenolar va kasanachilarni moddiy qo'llab-quvvatlashga yil sayin e'tibor oshib borayotganligi bu yil ham ulkan Kumushtola xirmonini bo'y ko'rsatishda muhim omil bo'ldi. Viloyatda ushbu yilda 44189 quti ipak qurti parvarish qilinib, 2500 tonnadan ortiq sanoat uchun qimmatbaho sanalgan pilla xomashyosi tayyorlandi. Buxoroda haqiqatan ham pillachilik bo'yicha o'z maktabi mavjud. Ana shu pillachilarning manfaatini oshirish maqsadida shu bu yilda har bir pillachilarimizga har bir qutisi uchun 400 ming so'mdan avans mablag'larini berdik. Bu viloyatimiz bo'yicha 17 milliard 600 millionni tashkil qildi. Qolaversa, rejadan oshgan har bir kilogrammi uchun qayta ishlovchi korxonalarimiz tomonidan tarozi boshida 40 ming so'mdan pul mablag'lari berilib, pillachilarimizning manfaatlari oshirilyapti. Hozirgi yakuniy hisob-kitoblardan keyin pillachilarimiz yana 42 milliard pul olishlari kutilyapti. Qolaversa, shu pillachilarning manfaatini oshirish maqsadida har bir kilogram topshirgan pillasi uchun 5 ming so'mdan subsidiya mablag'lari prezidentimiz tomonidan ajratildi. Pillachilik kecha va bugun manbalarda keltirilishicha ipakchilik Buxoro vohasiga qadim-qadimdan kirib kelgan bo'lib, ipakka zar va kumush iplar aralashtirib to'qilgan shoyi gazlamalar Buyuk ipak yo'li orqali butun Yevropaga tarqalgan. Ayni chog'da viloyatda bu borada uzoq yillar davomida to'plangan tajribalar zamonaviy usullarga uyg'un ravishda tashkil etilib, pillachilik qishloq xo'jaligining yetakchi tarmoqlaridan biriga aylantirilmoqda. Hozirgi kecha kunduzda viloyatdagi ipak qurti boqilayotgan hududlar pillachilik klasterlari tarkibiga biriktirilgan bo'lib, keyingi yillarda tarmoq rivojiga bozor talabi asosida zamonaviy yondashuv, avvalo mahsulot sifati va salmog'ini oshirish barobarida ipak qurti parvarishi jarayonida qulay, tejamkor usullarni tatbiq etish imkoniyatlarini yaratmoqda. Masalan, Jondor va Romitan tumanlarida Romistar qo'shma korxonasi, Vokken va Kogon tumanlarida Kumushkent ipagi, Buxoro tumanida Silk Service, Peshku tumanida Imanstar, Shofirkon va G'ijduvon tumanlarida G'ijduvon ipak tola va boshqa mas'uliyati cheklangan jamiyatlari tomonidan pilla yetishtiruvchilarga yetarli darajada zarur sharoitlar yaratib berilganligi erishilgan muvaffaqiyatga mustahkam poydevor bo'ldi. Bu yil Qorako'l tumanida ham mo'l va sifatli hosil tayyorlandi. Shuni alohida ta'kidlash joizki, tumanda ko'plab oilaviy zvenolar ushbu yil pilladan yuqori manfaatdorlikka erishdilar. 2022 yilda tumanimizga 4812 karobka inkubatoriyalarga jonlantirish uchun ipak qurti xorij urug'i qo'yildi. Hozirgi paytda zvenolarimiz har bir qutisidan 60 kilo o'rniga 110-120 kilo atrofida pilla topshiryapti. Har bir oshirilgan 1 kilogram pilla uchun Romstar qo'shma korxonasi tomonidan 40 ming so'mdan naqd pul ajratilib berilmoqda. Pillachilik zvenolarimizga ipak qurtlarini tarqatish davrida 400 ming so'mdan avans pullari berildi. Shu o'rinda aytishim kerakki, shu ipak qurtining asosan shu oziqa bazasi tumanimizda yildan yilga yaxshilanib bormoqda. Plantatsiyalar, tuzoq, tut ko'chatlari ekish ishlari yildan yilga ko'payib boryapti. Biz o'ylaymizki, kelajakda pillachilik sohasi tumanimizda bundan ham ko'proq rivojlanib, aholi bandligi ta'minlanadi. Men Cho'li mahallasida uzoq yillardan buyon pilla tutib kelaman. Bu yil pilla yaxshi bo'ldi. Har bir qutti pilladan 60 kilo o'rniga 110 kilo pilla topshirdim. Ziyodisiga 75 kiloga 40 mingdan pul berildi. Albatta, Vazirlar Mahkamasining 773 sonli qarorlari chiqdi. Bu qarorda ana shu subsidiyaning tarqatilish tartiblari belgilandi. Hozir yakuniy hisob kitoblarimizni qilganimizdan so'ng pillachilarimiz har bir topshirgan kilogrammi uchun yana 5 ming so'mdan
pul mablag'lari olishadi. Bu albatta xalqimizning manfaatiga manfaat qo'shiladi degan umiddamiz. O'rtacha qilib olganimizda masalan hozir har bir kilogram pillamiz uchun 25 ming so'mdan berayotgan bo'lsak, buni ustiga prezidentimiz tomonidan berilayotgan subsidiyalar 5 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, qolaversa tarozi boshida 40 ming so'mdan olayotgan bo'lsa, bu degani viloyatimiz bo'yicha xalqimizga 92 milliard atrofida pul mablag'lari yetib boradi. Albatta bu xalqimizni manfaatiga manfaat qo'shadi. Ma'lumki, mamlakatimiz prezidentining 2018 yil 4-dekabrdagi respublikada pillachilik tarmog'ini jadal rivojlantirishni qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi hamda 2021 yil 17 yanvardagi pillachilik tarmog'ida ipak qurti oziqa bazasini rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorlari sohani tubdan taraqqiy ettirish va unga har tomonlama zamonaviy ilg'or texnologiyalar asosida yondashish borasidagi ishlarni yangi bosqichga olib chiqdi. Masalan, viloyatda tut barglarini, serhosil navlarini ko'paytirishdagi keng ko'lamli ishlar, ayni kundagi sa'y harakatlar o'z samarasini ko'rsatmoqda. Pilla yetishtirishda albatta oziqa bazasi juda muhim rol o'ynaydi. Viloyatimizga respublikamiz tomonidan 10 million dona tut ko'chatlarini ekish rejalashtirilgan bo'lib, shundan 60% bahorda, 40% kuzda ekish rejalashtirilgan. Oldimizga qo'yilgan vazifalarni bahorda ekilish kerak bo'lgan tut ko'chatlarimizni viloyatimiz bo'yicha 10%-2% ga bajardik. Hozirgi kunda yana ko'chatni ekish rejalashtirilgan. Buning uchun klasterlar tomonidan tut urug'larini olib kelib ekish uchun hozir hamma sharoitlarni ko'ryapmiz. Biz bilamizki, ipakchilik sanoatida boy tajribaga ega bo'lgan mamlakatimiz mahsulotlarga bo'lgan talab yil sayin oshib bormoqda. Shu jumladan pilla xom ashyosi hajmi yildan yilga ortib borayotgan Buxoro viloyatida ham eksport salohiyati tobora kengayapti. Chunki ipak mahsulotlariga chet ellik hamkorlarning qiziqishi kuchaymoqda. 2017 yilda yangi tizim barpo etildi. Bu ya'ni klasterlar tizimi barpo etildi. Ana shu 2017 yildan so'ng o'zgarishlar bo'la boshladi. Ya'ni viloyatimizda 6 ta klasterlar barpo qilinib, hozirgi kunda ana shu tashkil qilingan klasterlarimiz o'z oldiga qo'yilgan vazifalarni bajarib, qabul qilgan pillalarini qayta ishlab turib, eksportni amalga oshiryaptilar. Misol tariqasida Romstar ko'chma korxonasi 2021 yilda 4 million dollardan ziyod eksportni amalga oshirdi. Korxonamiz endi kichkina ishlab chiqarishda iborat edi. Ana 2017 yilda prezidentimiz qarorlar chiqqandan keyin pillachilikda tub o'zgarish bo'ldi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Korxonamiz 2017 yilda shu prezident qarorlari bilan shu O'zbek ipak sanoat uyushmasi tarkibidagi korxonamiz qayta ro'yxatga o'tkazilib, o'shandan beri pillachilikda juda katta yutuqlarga erishib kelyapmiz. Bu pilla shunday narsaki, chiqindisiz mahsulot. Shu vatanlarni ham eksport qilyapmiz. Undan chiqadigan mahsulotlarni ham kelajakda qayta ishlab, tayyor ip qilish maqsadlarimiz bor. Ayni paytda viloyatda pillachilik yo'nalishidagi sanoat korxonalarida yangi hosil qayta ishlashga kirishildi. E'tiborli jihati, Romitan tumanidagi Romstar qo'shma korxonasida saralash va qayta ishlash jarayonida ajratilgan yaroqsiz pilladan ham ikkilamchi ipak olinib, chetga sotilmoqda. Parvarishlash jarayonida tumanlarimizda ishlar tashkil qilinib, masalan Romitan tumanida, Qorako'l tumanida, Shofirkon tumanida, G'ijduvon, Buxoro va Vobkent tumanlarida, Peshku tumanlarida qayta ishlovchi korxonalarimiz tomonidan pilla parvarishlayotgan xonadonlarda borib, xonadonlarning egalarini ruhini, kayfiyatini ko'tarib, sovg'alar ulashib, pillamizni oshishi uchun qo'llaridan kelgancha xalqqa o'z ko'maklarini ayamadilar. Romitan tumanida birinchilardan bo'lib, respublikada birinchilardan bo'lib oldiga qo'yilgan rejasini bajardi. Qolaversa, Shofirkon tumani, Peshku tumani, Buxoro, Vobkent hamda G'ijduvon tumanlari ham
Öz odlarga koyulgan rejalarını bacardılar. Pilla kabul kılışlarımız devam etti yaptı. Nasip olsa koyulgan rejamızga nispatan yana ham köbroq pilla topşırışını niyat kılgamız. Keyingi 4-5 yılda aholinin yana sohaga qiziqishi kuchaydi. Umuman viloyatda tizimda bir qator yangiliklar, innovatsion g'oya va texnologiyalarni amaliyotda keng qo'llash natijasida tarmoqda o'nglanish va rivojlanish jarayonlari kuzatilmoqda. Bu esa xalqimiz farovonligiga xizmat qilayotganligi bilan yanada ahamiyatlidir.